O'zbek Navoiy Estrada birlashmasi saytida bildirilishicha Esmeralda Rahmatova, ya'ni Tamila litsenziya bitimida nazarda tutilgan talab va shartlarni muntazam ravishda buzganligi sababli litsenziyasidan mahrum qilinadi va uni litsenziyasini amal qilish muddati 2016 yil 1 fevraldan tugatilgan. Birlashma mulozimlari bundan avval ozodlikka Tamilaning litsenziyasi bekor qilinishiga uning Telegram tarmog'ida tarqalgan behayo videosi sabab bo'lganini aytgan edi. Birlashmaning litsenziyalash bo'limi rasmiylaridan biri bu haqda ozodlikka shunday dedi. U hozir xabarimiz bor, Xo'jayinga kirgan bu narsa yaqin orada litsenziyasidan mahrum bo'ladi. Lekin mana shu anaqa tarqalganidan keyin mahrum bo'lishga hozir shu qaror tayinlanyapti. Shuningdek, O'zbek Navo O'zbekistonlik san'atkor Asqarjon Malikov Zamir taxallusi bilan tanilgan Asqarjon Malikovga berilgan litsenziyani ham bekor qilgan va bir qancha xonandalarga ogohlantirish e'lon qilgan. Jumladan, xonandalar Jasur Umarov, Dilfuza Ismoilova, Abduvali Rajapov, Oybek Olimov, Nigora Ismoilova va Umida Hojiyevalar ogohlantirilganlar. Xabarga ko'ra, Dilfuza Ismoilovaning ogohlantirilishiga ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bir qancha suratlar sabab bo'lgan. Xonandalar Jasur Umarov, Abduvali Rajabov, Oybek Olimov, Nigora Ismoilova va Umida Hojiyevalar esa davlat tadbirlarida ishtirok etmagani sababli ogohlantirilganlar. Va yana Tamila masalasiga qaytsak, O'zbek Navoiy Estrada birlashmasidagilar ozodlikka Tamilaning litsenziyasi bekor qilinishiga uning Telegram tarmog'ida tarqalgan behayo videosi sabab bo'lganini aytishadi. Tamilani o'zidan bu haqda munosabat olish urinishlari besamar bo'ldi. Ozodlik kun bo'yi Tamilani o'zi bilan bog'lanishga harakat qildi, lekin buning imkoni bo'lmadi. 28 yanvar kuni eslatamiz, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videoda noma'lum o'zbek erkak o'zbek xonandasi Tamila ekanini iddao qilinayotgan ayoldan yulduz bo'lguniga qadar u kim bo'lgani haqida so'raydi. Ayol esa shartta o'rindan turadi-da, ishtonini yechib, kameraga orqasini to'nqaytirib qaratadi. Yana bir videoda Tamila ekanini taxmin etilayotgan yalang'och ayol katta yo'l o'rtasida to'nqaytirib orqasini ko'rsatadi. Tamila sayot.com saytiga birinchi videorolikdagi ayol o'zi ekanligi, lekin ikkinchi videodagi ayol o'zi emasligini aytgan. Shu o'rinda ijtimoiy tarmoqlarda Tamila bu ishni jamoatchilik oldida qilmadi-ku, nega privat suhbat davomida olingan va uning iznisiz chiqarib yuborilgan video uchun uni tarqatgan odam emas, qo'shchi jazolanishi kerak degan fikrlar ham aytilmoqda. Lola taxallusi bilan o'zbek estradasi ishqibozlariga yaxshi tanish bo'lgan xonanda Lola Yo'ldoshova esa Instagramda o'zbek xonandasi Tamilaning janjalga sabab bo'lgan videosini tarqatgan odamni sirtlonga o'xshatdi. Ayni paytda Tamilani videosi o'zbek xonandalari orasida ham qo'lma-qo'l bo'ldi. O'zbekistonlik xonanda Oypopuk Eshonxon va Tamilani o'zbek madaniyatiga zid harakat qilgan deya ayblaydi. Endi mamnaq qilib, ochiq-sochiq qilib, fotoni ko'rsatib, mamnaq ochiq Telegramda mamnaq narsa tarqatib, bu aslida yaxshi narsa emas, xunuk narsa. Bu qizni o'zi ahmoqligi o'zi aslida. Endi bu qiz balkim o'ylamagandir mana shu jamoatchilikka chiqib ketishini-da, tarmoqqa qo'yib ketishini. Bu ham xunuk narsa-ku, ko'rasizmi? Da, deysa, sen oldin mamnaqa bo'lgansan-da, keyin mamnaqa tanilding desa, da deb turib, orqasini ochib, polni kameraga ko'rsatyapti. O'zini betarbiya qanaqadir, umuman tarbiya olmaganligini butun jamoatga ko'rsatgani hisoblanyapti. O'sha ham qanaqadir bitta chuzoy bola-ku aslida. Er emas, erizgi ham hatto ayol kishi eriga ham shu ishni qilmaydi, shunaqa qilolmaydi, xunuk narsa bu. Endi oldin ham mana shu ko'plab qo'shiqchilarni mana shu gizli olingan videolari tarqalib ketdi, g'ijja kishi bilan yana bir qo'shiqchi liftda tushgan videolari. Axir bu privatku, masalan privat hayoti borku odamni, masalan privat intim hayot, intim huquqiga ega-ku odam. Hurmat aka, men gapingizni 100% tushuntiraman, lekin to'ppa-to'g'ri hammani o'zini lichniy hayoti bo'ladi, to'g'rimi? Mening ham lichniy hayotim masalan. Hamma ayolni ham erkagini ham o'zini shaxsiy hayoti, shaxsiy hayotga aslida chetdan umuman tashqari hatto qo'shni aralashishi ham mumkin emas aslida. Lekin baribir faqat o'zimizni o'ylab yashashimiz kerak emas-ku demoqchiman. Tamila bundan oldin ham burniga sirg'a taqib tushgan surati uchun O'zbekistonda beayov tanqidlarga uchragan edi. O'zbek Navo birlashmasi Vazirlar Mahkamasining 2003 yil 11 noyabrdagi qarori hamda litsenziya bitimida nazarda tutilgan talablar va shartlarni buzganligi sababli qo'shiqchini litsenziyadan mahrum etgandi. 2015 yil noyabr oyida esa Tamila qaytadan litsenziyani qo'lga kiritib, O'zbekiston va xorijda konsert tomosha yo'nalishi bo'yicha faoliyatini olib borish huquqiga ega bo'lgan edi.